Tarixdan beri normal insanlardan hech qanday bir qo'mondan onunğa o'xshash g'alaba qozonib baxmadi. Dunyodagi eng qo'rqinchli va eng zolim insonlardan biri ataldi. Shundaqdimi, ta bugungi zamonimizga qadar nurg'unlagan insonlar tarafidan hurmat bilan tilga ilinib kelyapti. O'z xalqini xorlikdan, fasodchilikdan, ichki urushlikdan, eng muhimi davlatsizlikdan qutuldirib, o'z davlatini qurib, hatto davlatni imperatorlikqa aylantirgan, dushmanlarini vahshiylarcha qirg'in qilgan hukmronlardan biri Chingizxon bilan tanishib chiqayli. Chingizxon o'zi yolg'iz, yetim bo'lsa-mu, uni o'ltirmoqchi bo'lgan nurg'unlagan dushmanlari bo'lsa-mu, och yalang'och, pulsiz qolgan bo'lsa-mu, tog'larda dushmanlaridan qochib sargardan bo'lib yurgan bo'lsa-mu, mayli qanday qiyinchiliklarga, mag'lubiyatlarga uchragan bo'lsa-mu, o'z davlatini qurib o'z xalqini qutqizish uchun, birlashtirish uchun, o'z dushmanlarini xon vayron qilish uchun o'z g'oyasidan qat'iy voz kechmagan va orzulariga yetgan birisi. Tangdassiz hukmron ma'nosidagi Chingizxon ismi bilan tanilgan Temurchin kichikdil yetim qolgan. Ammo Xitoy, Koreyadan tortib O'rta Osiyo, Arab o'lkalariga qadar cho'ng Mo'ng'ul imperiyasini qurgan bir podsho Mo'ng'ul edi. Onun dadısının ismi Yesugey Bahadır. Kiçik bir Moğol cemaatinin aksakılı idi. Chingizxon Yesugey'nin çoğun oğlu bulup 1162 yılda doğulgan. Bu zamanlarda Moğollar arasında içki uruşlar bulup, Moğollar türlük cemaatlerge, kabilelerge bölünüp ketken idi. Öz ara birbirleri bilen uruşup qirg'in qilishatdi. Chingizxon 11 yaşga kirgan yili Chingizxonning dadasi boshqa bir Moğol cemaati tarafidan o'ldirildi. Chingizxonning dadasi o'ldirilgandan keyin uning dadasiga egashgan Mo'ng'ullar Chingizxonni va oilasini tashlab qochib ketdi. Hatto dadasidan qolgan mol-mulklarning hammasini talon-taroj qilib bulab ketdi. Chingizxon 11 yoshida yetim qoldi va onasini, qarindoshlarini bekish majburiyati bor edi. Uning ustiga boshqa Mo'ng'ul jamoatlari ularni o'ldirishni planlayotdi. Ularning o'lim xavfi kundan-kunga og'irlayotdi. Shuning uchun Chingizxon onasini va qarindoshlarini elib tog'larga qochib ketdi. O tağlarda ovchilik va biliq tutish orqali o'zining qarindoshlarining va onasining qo'rqini to'yg'izib hayot kechirdi. Chingizxon tağlarda o o'layotgan kunlarning birida bir Mo'ng'ul qabila boshlig'ining o'g'li bilan tanishib, uning bilan yaqin munosabat o'rnatdi va qon to'kib qarindosh bo'lish uchun qasam qilishdi. Shu kunlarning birida Chingizxon uni o'ldirish maqsadida yurgan bir qabilaning qo'liga asir tushib qoldi. Chingizxon nihoyat tezda ularning qo'lidan qochib qutuldi. Mana shunday jafon mushaqqatli kunlar davomlashdi. Chingizxon 16 yoshga kirgan chaqda bir qiz bilan to'y qildi. Chingizxonning to'y qilayotganligidan xabar topgan dushman qabilalar, ya'ni Mo'ng'ul jamoatlari uning to'yiga besib kirdi va Chingizxonni o'ldirmoqchi bo'ldi. Chingizxon nihoyat tezda qochib ketdi, ammo Chingizxonning ayoli asir tushib qoldi. Uni asir olgan Mo'ng'ullar uning ippitiga tajovuz qilib, uni homildor qilib qo'ydi. Chingizxon qochib qutulgandan keyin o'zi tunaydigan, yordam so'rayoladigan odam bo'lsa, yordam so'rab, ayolni qutqizib olishni va qisos olishni talab qildi. Uning bilan qon to'kishib, qasam qilishgan jamoa unga yordam bermoqchi bo'ldi va o'z qabilasidan bo'lgan bir turkum kishilarni boshlab Chingizxonning ayolini qutqizishga otlanadi. Chingizxon ayolini qutqizib oladi va uni asir olganlarga va ippitiga tajovuz qilganlarning hammasini qirib tashlaydi. Bu voqealikdan keyin Chingizxon jamoa bilan birlikda yashashga boshlaydi. Chingizxon o'zining cho'ng g'oyalarini amalga oshirish uchun ba'zi narsalardan voz kechadi va parvosizlik bilan qaraydi. Dushmanlari tomonidan homildor qilib qolgan ayoliga va tug'ilgan bolaga nihoyat yaxshi muomala qildi va tug'ilgan bolani o'z o'g'liga o'xshash yaxshi beqib cho'ng qildi. Chingizxon shu vaqtlardami o'zining cho'ng g'oyasi bo'lgan buyuk Mo'ng'ul davlatini qurib chiqish uchun davomli tirishdi va voz kechmaydi. Jamoqaning qabilasida yashash jarayonida o'zi topgan pullarni ehtiyojli kishilarga taqdim berdi. Och qolgan kishilarni ko'rsa, o'zining tomoqlarini taqdim berdi. Hatto kiyimlarini qo'shib hadiya qilib o'tdi. O chaqlarda Mo'ng'ullar otni nihoyat ulug'laydigan bo'lib, o'zining etiga boshqalarni mingili qo'ymaydi. Ammo mardlik bilan Chingizxon o'zining etini atrofdagi kishilardan ayamaydi. Chingizxonning bu alohidliklaridan ta'sirlangan va uni yaxshi ko'rgan Jamoqaning qabilasidagi kishilar Chingizxonni qo'llashga, unga yaqinlashishga boshlaydi. Chingizxonning yaxshi nomi Mo'ng'ul qabila jamoatlari orasida nihoyat tezda tarqaladi va nurg'unlagan tuvan tabiatlik Mo'ng'ullarni o'ziga jalb qiladi. Chingizxon yetim qolgandan keyin
ve özünün yaqinlari ve urug' tuqqanlari uni va oilasini tashlab ketgandan sirt uning mol-varalarini talon-taroj qilgandan keyin u nurg'unlagan narsada tajribalarga ega bo'ladi va bu tajribalar orqali Jamoqaning yanida turgan jarayonda qilgan janglarda shu tajribalar orqali nurg'unlagan kishilarning diqqatini tortadi va janglarda g'alaba qildi. Chingizxonning nazarida jangda g'alaba qilmoqchi bo'lsak, nom shuhratning pul malning hech qanday bir unumi yo'q edi. Chingizxon sadoqatni va iqtidorni eng oldingi o'ringa qo'yatdi. Shu vaqtlardagi Mo'g'ullarning urf odatida tuvan tabaqadagi kishilar, qullar yuqori martabalarga ega bo'lolmaydi. Boshqalarni boshqarish huquqiga ega bo'lolmaydi. Mayli u tuvan tabaqadagi Mo'g'ullar qanchalik tirishchanlik ko'rsatsin, qanchalik iqtidorli bo'lsin yoki qanchalik yuqori badallarni to'lasin, o tuvan tabaqadan hargizmi qochib qutulolmaydi. Ammo Chingizxon bo'lsa bir jangga kirishdan burun va yoki o'z odamlarga martaba berishdan burun u odamning jasoratiga, sadoqatiga va iqtidoriga qarta tuvan tabaqadagi kishi bo'lsa-mu unga mansab beradi. Shuning uchun Jamoqa Chingizxon bilan ba'zi siyosiy masalalar ustida birlikka kelanmadi va qattiq talash-tortishga kirib qoldi. Aslida Jamoqa burundilla Chingizxonning boshqalarga bo'lgan ta'sir doirasining kuchayib ketishiga qarab Chingizxonni o'ziga tahdid deb qaraydi. Chunki o'z qabilasida Chingizxon qancha kuchlansa, Jamoqaning ta'sir doirasi yo'qolib ketadi. Va Jamoqa burunqi Mo'g'ul urf odatlariga ching esiladigan kishi bo'lib, Chingizxonning tuvan tabaqadagi insonlarga vazifa berishi, ularga martaba berishi, ba'zilarini qo'mondon qilishi Jamoqani qattiq rahatsız qilgan edi. Jamoqa Chingizxondan ya o'zining siyosiy nazariyasini o'zgartgan, tuvan tabaqadagi insonlarga vazifa taqsimoti bermagan yoki qabilamni tark etib chiqib ketgan dedi. Chingizxon o'z g'oya maqsadlariga yetish uchun o'zining siyosiy fikridan voz kechmadi va az bir qism kishilarni ilib Jamoqaning qabilasidan ayrilib chiqib ketdi. U yo'l yurib ketayotgan chaqda keyindan yana 2 bo'lik kishi keyindan Chingizxonning oqisidan agish uchun, uningga qo'shilish uchun yetib keldi. Chunki u kishilar boshqa qabilada qanchalik tirishchanlik ko'rsatsa-mu, avloddan avlodga tuvan tabaqada xor bo'lib yashab o'tib ketadi. Agar Chingizxonga agashsa, o'zining tirishchanligiga, samimiyatiga, iqtidoriga qarata yuqori mansablarga ega bo'ladi va insondek yaxshi yashay oladi. Shuning uchun nurg'unlagan kishilar boshqa qabilalardan to'p-to'p bo'lib Chingizxonga agashishga boshladi. Chingizxonga agashadigan kishilar kundan-kunga ko'paydi. Uningga agashganlar Chingizxonni Mo'g'ullarning Xaqoni deb atadi. Ammo Chingizxonga ko'ra buning hech qanday bir ahamiyati yo'qdi. Chunki Mo'g'ullar farqli jamoatlarga, qabilalarga bo'linganligi uchun Chingizxonga agashgan bir turkum kishilar uni Mo'g'ullarning Xaqoni deb atashi bir narsaga ta'sir yetkazmaydi. Chingizxonga agashadiganlarning sonining ko'payishiga qarab, Jamoqa yana Chingizxonni tahdid deb qaradi. Hatto Jamoqalar emas, boshqa qabila jamoatlarmi Chingizxonning tushunishiga, uningga tuvan tabaqalik insonlarning agishib ketishiga qarab, o'zlarining yolg'iz qolishidan ansirab Chingizxonni taltikish yo'qotish uchun uningga hujum qildi va uningga agashganlarning ko'p qismini qirg'in qilib tugatib etdi. Chingizxon o'zining jinini arallab qochib qutuldi. Shunday qilib Chingizxon yana bir mezgil yolg'iz yashashga boshladi. Ammo Chingizxonning talanti, uning iqtidori va tajribasiga qarab, beshiga kun tushgan tahdid ostida qolgan Mo'g'ul qabilalari va jamoatlari uni taklif qilib, uning maslahati bilan va yo'l yo'riqi bilan dushmanlarga taqobil turdi. Bu jarayonda Chingizxon nechilagan ushaq-chushaq janglarga kirib, nechilagan qabilalarni va jamoatlarni yo'q bo'lishdan qutulib qoldi. Janglarda g'alaba qildi va yana Mo'g'ullar tomonidan ko'zga ko'rinishga boshladi. Nurg'unlagan Mo'g'ullar Chingizxonga qiziqishga va uning agishishga boshladi. Chingizxon bu ishning bunday yurmaydiganligini, cho'qim boshqa cho'ng qabilalar bilan ittifoq tuzish kerakligini bilib, Mo'g'ullarning ichidagi eng cho'ng qabilalardan biri bo'lgan Turul ismli bir Mo'g'ulning qabilasi bilan ittifoqdosh bo'lishga, Turul bilan munosabatini yaxshilashga, uning bilan do'st bo'lishga tirishdi. Vaqt yana shunday o'tayverdi. Chingizxon o'z g'oyasidan, maqsadidan, ya'ni buyuk Mo'g'ul davlatini qurishdan yana voz kechmadi. Uningga qarata Mo'g'ullarning diqqat nazarini o'ziga tortishga davom qildi. Vaqtning o'tishi bilan agishib, Turulning qabilasidagi insonlarmi Chingizxonga qiziqishga, uningga agishishga, yaqinlashishga boshladi. Buni sezgan Turulmi Chingizxonni o'ziga tahdid deb qarab, uni o'z qabilasidan qo'g'lab chiqardi. Bu vaqtda Chingizxon yana bir narsani qattiq his qilib yetgan edi. Ya'ni Mo'g'ullarning ichidagi sadoqatsizlikning nihoyat kuchli ekanligini. Uni har qancha qo'llaymiz deb va'da bergan kishilarning kichikgina bir zarba bilan Chingizxonni yolg'iz tashlab qo'yganligini ko'rib, sadoqatsizlikning nihoyat og'ir ekanligini qaytadan bir his qildi. Chunki uni netchilgan qitimlab, hatto kichigidan tortib Chingizxonning dadasi o'lgandan boshlab
ta bu vaqtga qadar nurg'unlagan kishilar uningga sadoqatsizlik qilib, uni yolg'iz tashlab qo'ygan edi. Hatto qon to'kib qasam qilishgan Jamoqami uni yerim yo'lda tashlab uningga dushmanlik qilgan edi. Chingizxon Mo'ng'ullar ichidagi bu sadoqatsizlikni ko'rgandan keyin buni qattiq bartaraf qilib, hal qilish chorasini tepib chiqish kerakligini. Agar bu sadoqatsizlik davom qilsa, buni o'zgartirish yo'li bo'lmasa, buyuk Mo'ng'ul davlatini qurib chiqilib bo'lmaydiganligini his qildi va bu to'g'riliq ko'p o'ylandi, ko'p izlandi. Bu vaqtning o'tishi bilan tang To'rulning qo'l ostidagi qabila ichidagi kishilarmi bilinishga boshladi. To'rulning qabilasidan qalaymoqonchilikdan qochib chiqqan Mo'ng'ullar yana Chingizxonning yeniga berib panohlanishga boshladi. Uning atrofiga yana nurg'unlagan Mo'ng'ullar to'plashishga boshladi. Chingizxon yana o'zining alohidligini davomli taraqqiy qildirdi. Yeniga kelgan kishilarga qat'iy qo'pol muomala qilmadi. Ularning yuz obro'yiga qarab muomala qilmadi. Pul mollariga qarab muomala qilmadi. Faqatla ularning iqtidoriga va sadoqatiga qarab ularga muomala qildi. Ularga martabalarni berdi. O'z nafsiga qat'iy cho'xtatdi. Agar ma'lum bir o'ljilarga g'animatlarga erishsa, o'zi uni yig'ib saqlamasdan har vaqt tarqitib etadi. Uning bu alohidliklari har vaqt magnitga o'xshash boshqalarni o'ziga tortib turadi. Shuning bilan bir vaqtda Chingizxon o'zining atrofiga yig'ilgan Mo'ng'ullarni tartiblash, Mo'ng'ullar orasidagi sadoqatsizlikni tub yiltizini hal qilish uchun tirishish va Chingizxonga davomli dushmanlik qilib, Chingizxonni o'ldirish maqsadida yurgan uşaq qabilalardan boshlab ular bilan jang qilib, dushmanlarni bechit qilish. İmkoniyatining yetkinligiga qadar shu dushman qabilalari ichidagi qo'mondonlarni va askarlarni o'z sepiga qo'sh orqali Mo'ng'ullarning birligini hosil qilishga boshladi. Endi Chingizxonning oldida faqatli Jamoqonning qabilasi bor edi. Agar Chingizxon Jamoqonni yengolsa, Mo'ng'ullarni tamoman birlikka keltirgan bo'ladi. Shuning uchun Chingizxon bu jangga qattiq tayyorlik qildi va o'zining qo'shinini qaytadan tartiblab, qaytadan strategik planlarni tuzishga boshladi. Chingizxon oxiri Jamoqonning qabilasiga hujum qildi. O'tirda nihoyat cho'ng bir jang bo'ldi. Jang kunlarcha davomlashdi va Chingizxon yengdi. Jamoqa Chingizxonga asir tushib qoldi. Chingizxon Jamoqonni o'zining qabilasiga qo'shib olib, o'ziga xizmat qildirishni, yuqori martaba berishni, Chingizxonning qosla ikkinchi eng cho'ng amaldor bo'lishini talab qilib Jamoqaga sundi. Jamoqa bo'lsa bir osmonga ikki quyoshning sig'maydiganligini, ya Chingizxonning ya Jamoqaning ikkisidan bir silam qoldiganligini talab qilib, Chingizxonga o'zini o'ldirishni, ya'ni shu vaqtdagi Mo'ng'ul o'rib odatiga asosan qon to'kmay o'ldirishni talab qildi. Va Chingizxon Jamoqning qanini to'kmasdan Jamoqni bo'g'ib o'ldirdi. Shuningdan keyin Chingizxonga qarshi Mo'ng'ullar orasida hech qanday bir kuch qolmadi. Chingizxon cho'ng kichik bütün qabilalarni to'plab, Mo'ng'ullarning tamoman birlashish kerakligini, ichki jidallarning o'zaro urush malmonchiliklarining tugish kerakligini o'tirib qo'ydi. Mo'ng'ullar hammasi birlikda Chingizxonni Mo'ng'ullarning xaqoni e'lon qildi. Shundaq turibliq Mo'ng'ullar ichidagi sadoqatsizlik yana davom qilyotdi. Chingizxonning ichi buni qattiq pushgan edi. Mo'ng'ullar har yili kelib bir qatam saylam qildi, undan keyin Mo'ng'ullar taqilib ketdi. Chingizxon buni hal qilish uchun 1000 kishilik guruhdan 10 ni qurib muntizim bir askeriy qo'shinni, faqatla Chingizxonga bog'liq bo'lgan, Chingizxondan buyruq oladigan va Chingizxonga itoat qiladigan bir muntizim davlat armiyasi qurib chiqdi. Bu qo'shin ichida har xil iqtidorli kishilardan bo'lgan, mayli u yuqori tuvan tabiqalardan bo'lsin, qandoqli kishi bo'lsa, sadoqati isbotlangan, alohidligi, iqtidori isbotlangan kishilarni o'zining iqtidoriga asosan 10 kishiga bir boshliq, 100 kishiga bir boshliq, 1000 kishiga bir boshliq va umumiy 10,000 kishilik qo'shinni faqatla Chingizxon boshqaradigan bir sistemni qurib chiqdi. Bu sistema qurilishidan burun Mo'ng'ullar hammasi o'z oldiga shaxsiy holatida xohlagancha askar mashqlarni qiladi va xohlaganda jangga qo'shilib, xohlaganda tortilib ketadi. Ammo bu sistema qurilgandan keyin faqatla bir kishining og'zidan, ya'ni Chingizxonning og'zidan nima chiqsa shuni qiladigan, tarqal deganda tarqaladigan, to'plan deganda to'planadigan, jangga kir deganda kiradigan, chiq deganda chiqadigan muntizim bir armiyani tuzib chiqdi. Hatto jang mashqlarini kollektiv holatda qo'shin holatida qildigan, tamoqni kollektiv holatda qo'shin holatida yeydigan, tarqalib ketmaydigan muntizim bir sistemani barpo qildi. Agar bu sistemaga, bu qoida prinsiplarga amal qilmagan, bo'ysunmagan kishilar bo'lsa, darholla uni apo qilmasdan uning kallasini oladigan. Bu orqali boshqa kishilarning xohlagancha harakat qilishidan, chechlang'u harakat qilishidan to'sib qoladigan, boshqalarga ibrat bo'ladigan bir qonunni tuzib chiqdi. Bu orqali Mo'ng'ullar nihoyat prinsipchan, nihoyat qoida usulliq
nayt sadoqatman bir holat shakllandi. Yana bir tarafdan bo'lsa, Chingizxonning har qancha yaqin urug' tuqqanlari bo'lsa-mu, agar sadoqati yerida bo'lmasa yoki iqtidorsiz bo'lsa, u eng tuvan tabaqadagi kishilar bilan xizmat qiladi. Ularning boshqalardan farqli bir izzat obro'yi yoki hurmati yo'q edi. Agar Chingizxonning urug' tuqqani bo'lsin yoki bo'lmasin, burun eng tuvan tabaqalardan kelib chiqqan bo'lsin, iqtidori bo'lsa, Chingizxon eng yuqori martabalarni berib ishga soladi. Hatta Chingizxonga qarshi dushmanlik qilgan, Chingizxonga qarshi jang qilgan kishilar orasidami Chingizxonga sadoqatini bildirib, "Bo'ldi, men bundan keyin sen bilan urushmayman, sana itoat qilaman, sening sepingda sen bilan birlikda jang qilaman" degan kishilarning ichidan iqtidorlilari bo'lsa, ularni mutallab yuqori martabalarni berib xizmat qilgan edi. Mo'ng'ullar ichidagi chechlang'uliq, o'z oldiga harakat qilish va sadoqatsizlik harakatlari tamoman tozlanib tugatildi. Mo'ng'ullar kichik farzandlariga o'q etish, ot minish, qilichvozlik va nayza ishlatishni o'rgatib, cho'ng bo'lganda Mo'ng'ul askari bo'lishga tayyorlik qiladigan holatlar shakllandi. Bu sistema qurilib, toki 3 yilga qadar Chingizxon bu sistemani texmi mukammallashtirdi. O'z qo'shinini texmi mukammallashtirdi. Tartib, qonun tuzum texmi mustahkam bo'ldi. Uningdan keyin Chingizxonning tunji dushmani Xitoy bo'ldi. Chingizxon Xitoylardan nayt nafratlanadi. Chingizxon va uning qo'shini Xitoyga hujum qilgandan keyin, mayli Chingizxonga qarshi jang qilgan Xitoylar bo'lsin yoki taslim bo'lgan asir tushganlar bo'lsin, hammasini qirib tashladi. Garchi butun millatlar, dunyodagi barliq davlatlar Xitoylardan nafratlanishi mumkin. Chingizxondan keyingi vaqtlarda Yaponlarmi Xitoylardan nayt nafratlanib, uchirganlar Xitoylarni cho'ng kichik demasdan, qariyash demasdan ayollaridan tortib o'ldirib qirg'in qilgan edi. Xitoylarni umumyuzlik dunyo bo'yicha kasal ko'pillari, ya'ni dunyoning o'smisi deb qaraydi. Shunda qilib Chingizxon Xitoylarni qirg'in qilib davlatini ishg'ol qilgandan keyin Chingizxonning bu g'alabasidan qo'rqib ketgan Koreyaliklar hech qanday shartsiz Chingizxonga taslim bo'lgan edi. Shundan keyin Chingizxon O'rta Osiyo va Yevropaga qarab davomli ilgirlab nechilgan davlatlarni ishg'ol qilib, buyuk Mo'ng'ul imperatorligini qurib chiqdi. Mana bu reallikdan ilingan bir hikoya. Bir yetim podshining davlat qurib, uni imperatorlikka aylantirgan hikoya. Bu hech kim inkor qilmaydigan, amaliyotda yuz bergan bir hikoya. Garchi Chingizxonda Alloh qo'rqusi bo'lmasa-mu, o'z xalqini ichki talashlardan chiqarib, o'z xalqini birlashtirib, xalqdan, zillatdan azizlikka chiqarish uchun, o'zining buyuk g'oyalarini amalga oshirish uchun, o'zining nafsidan voz kechib, go'zal yemak-ichmaklarga, go'zal kiyimlarga berilmasdan o'z g'oyasini amalga oshirgan bir yetim bolaning hikoyasi. Biz Sharqiy Turkistonliklarda Allohga bo'lgan ishonchimiz bor, oxiratga bo'lgan ishonchimiz bor. Agar biz Allohning dushmani bo'lgan Xitoy tajovuzchilariga qarshi turib, aziz vatanimiz Sharqiy Turkistonni mustaqillikka erishtirsak, qulluqdan ozod qilsak, xalqimizni hurlikka erishtirsak yoki mushu yo'lda shahid bo'lsak, garchi vatanimizni mustaqil qilolmay, garchi xalqimizni qutqizolmay mushu yo'lda butun kuchimiz bilan imkoniyatimizning yar berishcha vaqtimizni, mol-mulkimizni, kuchimizni bu yo'lda sarf qilish orqali, badal to'lash orqali mangulik jannatga erisha oladiganligimizga shaksiz ishonchimiz bor. Shundoq ekan, dunyoning kasal ko'pisi bo'lgan, dunyoning o'smisi bo'lgan, eng rezil bir millat bo'lgan, mehnat iflos bir millat bo'lgan, vijdondan, axloqdan qilchi nisibi bo'lmagan Xitoy tajovuzchilarining halok bo'lishiga, bu dunyoda bizning qo'limiz orqali jazolanib, oxiratda Allohning quli orqali jazolanadiganligiga shaksiz ishonchimiz bor va ularni yengadiganligimizga, eng oddiy bir Uyg'ur farzandining, eng oddiy bir Sharqiy Turkiston avlodining Xitoy tajovuzchilarini yenga oladiganligiga Alloh kimga iroda qilgan bo'lsa, Alloh iroda qilgan kishining mayli puli bo'lmasa-mu, mayli maktabda o'qigan yoki o'qimagan bo'lsa-mu, vatanimiz Sharqiy Turkistonda adil, hur bir davlatni qurib chiqa oladiganligiga ishonamiz. Faqat bizning bu yerda Chingizxondan ulgu oldigan tarafimiz mayli qanchalik jafo mushaqqat tortib ketayli, mayli qandaq mag'lubiyatlarga uchrayli, bu ulug' g'oyamiz uchun uzluksiz tirishchanlik ko'rsatishimiz va buningdan voz kechmasligimiz. Bu yo'lda ushaq-chuchak narsalar bilan haplashib, arzimas narsalar bilan vaqtimizni, hayotimizni o'tkazib o'tishdan saqlanishimiz va Chingizxonning odamlarga qandaq baho berish kerak ekanligini, uning kimning bolasi, qanchalik puli bor yo'qligi yoki qanchalik yuzi obro'ning bor yo'qligiga qaramasdan, shu kishining iqtidoriga qarab, samimiyatiga, sadoqatiga qarab, u kishilar bilan hamkorlasha oladigan, qo'lidan ish kelmaydigan, qog'oz yo'lbos yoki iqtidorsiz kishilarni yiroq turadigan, yana atrofimizdagi kishilarga yaxshi muomala qiladigan, mardlik bilan muomala qiladigan, kibrdan
riyodan qat'iy yiroq turadigan, agar bizga ma'lum jihatlardan siyosiy ideyamiz o'xshamaydigan, siyosiy fikrimiz o'xshamaydigan kishilar bo'lsa-mu, garchi ba'zi jihatlardan bizga raqobatchi bo'layotgan, raqib bo'layotgan kishilar bo'lsa-mu, o'xshash bir Sharqiy Turkistonlik bo'lsak, o'xshash Xitoyga qarshi turayotgan bo'lsak, uning bilan hamkorlashadigan imkoniyatimiz bo'ldi ekan, cho'qim hamkorlashadigan. Mundaq bir psixologiyani, mundaq bir ideyani, mushundaq bir mijat xarakterini yetildirishimiz kerak. Bir vaqtlarda Chingizxonga qarshi urush qilgan, Chingizxon qartib o'q atgan Jaba ismli bir mergen qo'mondonning asir oladi va bu asir tushgan qo'mondonning iqtidoriga qoyil bo'lgan Chingizxon o'zining sepiga tortib ilish uchun tirishchanlik ko'rsatdi va oxirida Jaba Chingizxonga bog'liq ekanligini, uningga bo'ysundiganligini, bundan keyin uningga qarshi turmaydiganligini aytib Chingizxonning sepiga qo'shiladi. Chingizxon hech qanday adovat kutmasdan uningga yuqori martabalarni berib, uni janglarga qo'mondon qilib avatadi. Va Jaba hayotining oxiriga qadar Chingizxonga noit sodiq qiladi va nurg'unlagan tuhfalarni qo'shadi. Nurg'unlagan janglarda g'alaba qozonadi. Va bu jarayonda Chingizxondan necha qatimlab Chingizxon qartib o'q atganligidan kechirim so'raydi. Chingizxon garchi Allohga bo'lgan ishonchi bo'lmasa-mu, musulmon bo'lmasa-mu, dushmaniga qarshi, dushmanning iqtidoriga qarshi uni afo qilib o'tadigan bo'lsa, uni kechirib o'tadigan bo'lsa, uni o'zining g'oyasi uchun xizmat qilib olgan bo'lsa, musulmon bo'lgan, Allohdan qo'rqadigan mo'min kishilarning, siyosiy rahbarlarning, tashkilotlarning o'zining musulmon bo'lgan, bir xalqdan, bir millatdan bo'lgan musulmon qarindishini mel xatoliqlari sababdan afo qilib o'tib, o'zining yeniga tortish orqali Allah yo'lida Xitoyga qarshi birlikda xizmat qila oladigan ruh, jasorat va iqtidor ato qilishini Allohdan tilayman. Bizning Chingizxonning bu hikoyasi orqali netchiligan nurg'unlagan o'rnaklarni, nurg'unlagan uning ortiqchiliklarini qabul qiladigan, nurg'unlagan masalalarni oydinlashtirib oladigan nuqtalar bor deb qarayman. Alloh subhanahu va taolo barcha qilgan ishlarimizni xalqimiz, vatanimiz va oxiratligimiz uchun foyda manfaatli qilib bersin. Ko'rishguncha aman bo'lgaysizlar. Allohga omonat.